Men xurmoman. Ro'za uchun juda foydaliman. Men tez quvvat beraman. Ochlikni bosaman, tanaga kuch bag'ishlayman. Men kiviman. Ro'za paytida hazmni yaxshilayman, chanqoqni kamaytiraman. Yonimdagi suv bilan tanani tez tiklayman. Men uzumman. Ro'za paytida tez quvvat beraman. Qon aylanishini yaxshilab, tanani tiklayman. Men apelsinman. Ro'za paytida tanani vitamin C bilan boyitaman. Chanqoqni kamaytirib, immunitetni mustahkamlayman. Men tarvuzman. Ro'za paytida tanani suv bilan to'ydiraman. Chanqoqni bosaman, tanani yengillashtiraman. Men olman. Ro'za paytida tanani tozalashga yordam beraman. Chanqoqni kamaytirib, yengillik baxsh etaman. Men bananman. Ro'za uchun foydaliman. Men tanaga tez energiya beraman. Oshqozonni yengillashtirib, charchoqni kamaytiraman. Men anorman. Ro'za paytida qonni tozalashga yordam beraman. Tanaga quvvat berib, holsizlikni kamaytiraman. G'aflatda qolmang. Bugun baroat kechasi. Duoda bo'ling. Ro'za paytida foydali maslahatlar yoqsa, obuna bo'ling.